Assalomu alaykum, To'tiya qishlog'i, Kirov qishlog'i, Iris, Masadan, xullas kalom Suzoq, Lelin, Masadan qishloqlari. Mana bu To'tiyaning qoq markazida katta masjidni oldida tandir grill bor ekan, juda ham bir mazali. O'rischa aytganda сочный deb qo'yamiz. Qarang buni mazaligini. Buni yeb ko'rsangiz yana ham mazaligini sezasiz. Bunga qo'shimcha souslari bor ekan va lavashlari ham bor ekan. Bir kelib tatib ko'ring. Tovuqlari juda ham bunday yog'liqqina, kattagina, yesa to'yadigan, uyda ovqat yo'qlik paytlarida bittani olib ketib yeydigan paytda kelaverasizlar. Mana shu telefon nomerlar 350 so'mdan ekan. Shu nomerga chalib kelsanglar bo'ladi. Va bu grilldan tashqari bu joyda yangi ochilgan New York burger deb nomlangan yangi burger xona ochilibdi. Bu joyda куриный, говяжий, shaurmalar, burgerlar, xot-doglar bor ekan. Kelib bir tatib ko'ring. Farzandlaringiz so'rab qo'yganda uzoq shaharlarga borib kelgandan ko'ra shu joyda issiqqina, свежий qilib olib yesangiz bo'ladi. Orientir yana tushuntirib qo'yaman. Qishloq, To'tiya qishlog'ining katta masjidini ro'parasida.